Kerak bo'lganida bitmaydi ishlar. Hech qayerga o'tmay qolarkan tishlar. Yo'qlamay qo'yarkan yaqin tanishlar. Puli bo'lmay qolsa erkak kishini. Bir kunda ko'chada o'zgarib o'rin. Boshqasi egallar, davralar to'rin. Do'stlar qazir ekan oqibat görün. Puli bo'lmay qolsa erkak kishini. Qarindosh topilmas, kunduz yoqsa sham. Jo'ralar aytmasdan choyxonada jam. Tirikmisan demas tug'ishgani ham. Puli bo'lmay qolsa erkak kishini. Kunda yo'qlab turfa, tashvish kelarsan. Peshonaga bitsa berib bo'lmas chap. Hatto uyda xotin qaytararkan gap. Puli bo'lmay qolsa erkak kishini. Mensimay qo'yarkan zo'risiz degan. G'ibatga qo'yarkan, osh tuzun yegan. Faqat qarzin so'rab kelishar ekan. Puli bo'lmay qolsa erkak kishini. Kechagi ulfatlar yoki janona. Bir tinga olmay bo'larkan begona. O'zgarmay qolarkan birgina ona. Puli bo'lmay qolsa erkak kishini. Birda gado bo'lar, yana birda shoh. Kim kimligin bil deb sinov kelar qoh. Omadin ber o'zing, qo'llagin Alloh. Puli bo'lmay qolsa erkak kishini. Sizlardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Endi buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'l oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ololmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Sizlardan shu bolamga yordam berib, oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar. Yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Shu bolamni tuzatib, oyoqqa turg'izishim uchun sizlarning ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Men ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin, sizlarga o'xshab bu ham saxovatli inson bo'lib, katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin, iloyim. Inshaalloh.